Assalomu alaykum, Oila Market obunachilari. Mana Oila Marketda yangi o'yin boshladik. Bormanglar, ustakalar. O'yin emas, agar Oila Marketga obuna bo'lishgan bo'lsa, birinchi o'zimiz ustalardan boshladik. Bittadan suv beramiz. Bormang, usta aka. Instagram bormi? Bor. Yaxshi. Ko'ring, telefonni oling. Ustaka, bormang. Salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Instagramingiz bormi? Bor. Oila Marketga obuna bo'lgan bo'lsangiz, mana bitta ikkilik kola beramiz. Yaxnaganni qarang. Obuna bo'lganmiz. Olib keling yaqinroq, qani ko'raylikchi. Oila Marketga obuna bo'lgan ekansizda. Bo'lganmiz, obuna bo'lganmiz. Mana obuna bo'lishgan ekan. Ko'rsatib bering. Layklar ham bosganmisiz? Albatta-da. Layk bosmagan ekansiz. Layk bosgan bo'lganingizda yana boshqa mukofotlarimiz ham bor edi. Men o'zim bosib qo'yapman. Ha, bittasiga bosgan ekan. Usta, mana bizdagilar. Bo'ldi, rahmat. Issiqda yaxshi ketadi.